now. When all is done, there is nothing to say. You have gone and so effortlessly. Va jarayonda ham o'zim pop art yo'nalishidagi ijodimni ana chizdim. Bu teskari holatda chizildi. Endi mana bunaqasiga ko'rsataman. Chizgan bo'lsa. Keling, yordamlashib boraman siz. Teskari chizishda ma'no qiyinlashadi va odamlarga jarayon qiziq bo'ladi. Demak, men teskari ushlashim kerak ekan, buni haqiqiy. Bu yo'nalish pop art yo'nalishi. Mana bunaqasiga chizsa ham bo'ladi. Prosta oddiylik bo'lib qoladi mening nazarimda, odamlarga qiziq bo'lishi uchun va ko'rgan inson qiziqishi uchun, ya'ni nima chizilayotganini bilmaydi. U birinchi, keyin ish bitganidan keyin nima hosil bo'lganini ko'rib hayrat hosil bo'ladi odam yuzida. Qoyil, ta'rifga til ojiz, haqiqatda shaxmat doskasini o'ziydi boshda kelgan paytda. Teskari holatda ushbu suratni chizildi. Bir tashabbusni ilgari surmoqchiman, agar ruxsat bersangiz. Shu suratni bizga sovg'a qilsangiz, bizga qoldirsangiz, Nodirbek Abdusattorov xudo xohlasa chempion bo'lib qaytgandan keyin ularni ham studiyamizga taklif qilamiz, sizni ham taklif qilamiz, siz tomoningizdan ularga sovg'a tariqasida taqdim etsak. Xo'p, bo'ladi. Kelishdikmi?